Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Mana men bu kalaskamdan tez obzorini qilib beraman. Star Joy model, Star Joy firmaniki D600 model. Rangini ko'ringlar. Drakonchik rang. Vobshe boshqacha turibdi mana quyosh tushganda ham vobshe chiroyli. Ruchkalari qo'shinli, mana bu shulardagi ruchkalari. Mana bu yerda mana paralon ichida paralon yumshoq bog'li urilsa ham hech narsa qilmaydi. Mana bunaqa joylari mana qo'shinli podnoshkalari bunday qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Misol uchun qishda bola o'tiradi-yu, bola o'tirganda oyoq kiyim bilan kir qilib qo'ysa, etiklari bilan artib qo'yaverasizlar. Mana bu yerda oyoq qo'yadigan joylari bor, bola kattaroq bo'lganda uchun. Ishlarini ham qaranglar, cho'tki mana. Mana bu naplechniklari o'ziga rangiga mos, yotadigan joylari yumshoq. Spinkalari mexanizm buni. Bitta ko'tarilishda ko'tariladi. Shunda tortsanglar tushadi. Arqon bu narsa emasda mexanizm. Materiallari ham vobshe cho'tki, suv o'tkazmaydi, qalingina material, hammani g'ijim bo'lib ketmagan. Mana bu joyda mana zamoshinani qo'ysanglar, yana ham cho'z qo'ysanglar bo'ladi. Mana zimli chuqur bilan vobshe zo'r turadi. Ko'rsataman. Zimli chuqurlari ham takoy tikka turibdi-da, mana ko'ringlar, mana g'ijim emas-da. Vobshe zo'r-da. Mana shunaqa yoqib ketyapti, mana materialini o'zi ham qalingina-da, takoy shiqir-shiqir material. Mana g'ijim emas-da, mana tikka turibdi, ko'ringlar, mana buni. Takoy bor-u. Mana materiallari ham ko'ringlar, g'ijimlanib ketmagan-da. Jostki material, suv o'tkazmaydigan material va turishini ham yorib turibdi, mana boshqacha. O'zi D600 mana shu model, mana shu modelni zimin chuqurlari ham vobshe cho'tki turadi o'zi, materiallari ham zo'r. Mana ko'ringlar, mana bu joylarda mana akustikalari bor. I mana bu salafan suv o'tkazmasligi uchun. Zo'ra, bilganda ham mana vobshe ixcham bo'ladi, chemadan bo'lib. Eng ixcham chemadan kalaskalardan biri mana shu bo'ladi. Ham yengil, ham ixcham bo'lib yig'iladi mana. Tortib ketaverasizlar. Modellarni o'zi ko'p video obzor qilganmiz, prosta mana rangi yangi rangda. O'shani hisobiga qilib beraman obzorini. Xullas, vobshe zo'r kalaska. Har qanaqasiga. Materiali vobshe zo'r, suv o'tkazmaydigan qalin material, g'ijim emas, turishlari ham tikka, yig'ilishi ixcham va tez yig'iladi. Mexanizmlari vobshe sifatli. Vesi yengil, balonlari me'yorida, katta emas, kichkina emas. Ruchkalari kojini, zimli chuqurlari bor. Hamma narsasi bor, xullas qulli kalaska, har qanaqasiga chemadan kalaskalarning ichidan chempionlaridan biri mana shu bo'ladi. D600 Star Joy eslab qolinglar. Buni bemalol bebito kalaskaga murojaat qilaverasizlar.